Hurmatli YouTube tomoshabinlari, bizni Asaka tumani To'rttosh больница sida biz mana yotib davolandik. Ammo bu yerda yotganimizda hamshiralar, doktorlari, vrachlari, ismlarini to'liq bilmayman, lekin shularga men tashakkurnomani bildirmoqchiman. Hammasiga rahmat. Ishchilari, pokizaligi, tozalikka rioya qilishlari, hamma kasaldan soatiga kirib, kerak bo'lsa yarim soatda, 5 minutda kirib olganlardan xabar olgan, kirib hamma kasallarni Bular opam xabar xonaga olib, yozib beradi. Hammaga beminnat qaraganlarga men tashakkurnoma bildirmoqchiman. Bu hamma ishchilar, mana, pokizaligiga gap yo'q, tozalikka, ishchilari hammasi yaxshi. Doktor, ha, ketyapman, opa, javob berdi. Bilmayman uni, u hozir eshik ochib ketyapti u. Shularni qatorida doktor Shoir opa birinchi o'rinda. Mana shu opaga ham bir tashakkurnomamni bildiraman. Opa, rahmat, mehnatlaringizga rozi bo'ling. Sog' bo'ling. Shunchalik biz og'ir ahvolda keldim, meni shu darajaga yetkazganingizga mingdan ming rahmat, opa. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Beminnat qaradinglar. O'zingizni Qo'llar ehtiyot o'zinglardan qiling. bo'ldi. Siz ham o'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat, Sog' opa. bo'ling, Xo'p. tinch bo'ling. Bolalarga Mana yana bitta vrachimiz beminnat qarashdi. Rahmat, shularga tashakkurnoma bildiraman. Qaraganinglarga rozi bo'linglar. Vrachimiz, asosiy vrachimiz, mana Karim aka, rahmat beminnat qaraganingizga. Og'ir ahvolda kelgandim, shunchalik oyoqqa turgizib qo'ydingiz. Mingdan ming rahmat, aka. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, qilgan mehnatingizga rozi bo'ling. Bizni ishimiz shu.